Mana o'zimizni Chuqursoy mahallamizda mana shu vitaminimizni 2 marta sepib, sinfdoshimiz Fayzulla ekkanda kartoshkasini. Mana kartoshkasi, mashalloh, kartoshkalar. Mana kartoshkani holati. Judayam yaxshi tukkan, ko'pchiligidan yaxshi kartoshka mana. Kartoshkalarning holati. 1 kilodan ochiq tortdik ham, hattoki taroziga tortilgan. Mana 1 kilo 60 gram chiqdi. 1 kilo 60 gram chiqdi. Mana shular 1 kilo yeyiladi mana shular. Ikki tarozi tortilgan. Jigarlar mana akamning kartoshkasi 3 tasi 3 kilo 120 gram chiqdi. Mana bunisi. Rovno 1 kilo chiqdi mana bunisi. Bunisi 1 kilo 60. Mana bunisi 1 kilo 60 chiqdi. Ikkosi bir xil ekan.